Ertalab bo'lib, bugun qaysi kun edi? Telefonim shu uyim, eski uyimda qolib ketibdi. Nima qilsam bo'larkan, a? Hozir telefon, mana kompyuterim. Hozir qo'shnimizdan so'rab kelay. Hokim buva. Ha, ishim ko'p, tez gapir. Ha, hokim buva, to'xtang. Ha, nima deysan? Qarang, unaqa soat necha bo'ldi? Hozir. 12:05. Xo'p, rahmat, hokim buva. Ha, arzimaydi. Ishingni qil, qochma, oying menga tayinladi. Xo'p. Bola, nima deysizlar, kompyuterxonaga olib keling. Bu omborxona. Bilyap. Endi qanday? Okey. Bola, pul olib chiqib kelsam, kompyuterxona adashmasam 15 000ga bir soat edi. Ishxonamda kiyib olib. Yo'q, ishdan kerak emas. Havo issiq. Okey, bo'ldi. Endi suramiz. Ovqatdan olib olay. Kelishga yo'ldan olib olaman. Hokim buva. Ha, nima deysan? Unaqa bormi sizda kelishga? Ha, bor. Bering. Ma, ushla. O, rahmat. Arzimaydi. Ketdim kompyuterxona podvalda. Mana. Assalomu alaykum, bratim, yaxshimisiz? Bo'lyaptimi, ketyaptimi? Ha, yaxshi, o'zingchi? Qanchaga degani kelding? Menga bir qanchaga bir soat? Bizda hozir skidka bo'lyapti. 10 000ga bir soat, 15 000ga 1,5 soat, yarim soat 5000. Hozir bu xona qancha? 5000. Hozir 10 000 beraman sizga. Keyin bu xona 5000 deyapsiz-ku, yana 5000 bersam to'g'ri keladimi? Ha, to'g'ri. Ber. Hozir. Rahmat. Arzimaydi. Uy, blin. Mana bu yog'i zo'rda. Mana shu yoqda. Okey. Nima o'ynasam ekan? Minecraft o'ynay chiqay qipti. Okey. Turus. Survival qilamiz. Survival hardcore'da o'ynayman. Turus. Daraxt chopamiz. Turus. Turus. Okey. Ey bolakay, vaqting tugadi. Xo'p. Sekin vaqt tez o'tib ketdimi? Ha. Ey, pulni tasha. Hozir. Yo'q, o'g'ri. Mana. To'g'rimi endi shunda? Ha, yo'qol. What the Hozir bo'ldi. Bo'ldi. Telefonimni sumkamdan qidirdim, topolmadim. Quyoshni zo'rligini. Nima qilsam ekan? Eshikni taqillatib qochaymi? Buva bor sekin. Bitta uyga borib eshigini taqillatib qochaman. Taq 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 taq. Kim o? Voy, qochdik, qochdik. Kim deyapman? Kel tez-tez, kim bo'lsang ham. Ustimdan извозчик qilma. Yo'q, qorilayam извозчик nima ekanligini biladi. Ketdim, yana qaytib kelsang, lekin Qilaman. Voy, chiqish kerak, chiqish kerak, o'laman. Voy. Bitta ovqatchiga borib, печенье вообще zo'rda lekin. Okey, voy, блин. O'tolmadim. Yana pulga kompyuter o'ynasammikan? Yo, darslarimni qilishim kerak. Nyam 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 nyam. Mazza ekan ta. Ammo kimyo fanidan, ona tilidan, matematikadan ikki 15. Блядь, ruchka so'rab turaydi. Ruchkam bormidi? Ha, bor ekan. Bola, bu ham pichoq, ham ruchka. Turus, turus. Yozamiz, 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 yozamiz. Yozamiz, yozamiz, yozamiz. Okey. Vah, vazifalarni ham qilib bo'ldi. Endi narsamni qo'yib, ko'chaga bir aylanib kelaylik, sayr qilay. Ha, брат. Yaxshimisan? Ha, baraka, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Yes, yo'qoli. E, so'kama. Kattalar bor, uyat bo'ladi. Ya, uyatsiz oyog'ing. Ya, baraka. Makida. Maki. Voy, блин, qochish kerak. Блин, orqamdan quvlayapti. Voy, yomon chek. Voy. Voy. Voy, belim. Voy, voy, блин, belim. Voy, qo'shaman. Qoch, qutulibsan endi. Voy, блин. Belimdan yomon urdi. Bo'ldi menga. Boshimga nima bo'ldi? Молодец. Qo'li yo'qol. Asabim yomon. Kim meni urib ketdi? Voy, блин. Oyog'im. La'nati bachcha. Qasosimni oldimmi? Voy, kishi uribdi meni. Voy, блин. Krovatimni ko'tarib pastga yotaman. Hamma gapni hech kim gapirmaydi. Mazza qilib. Kitoblarni ko'tarish qiyin ekan. Tepaga chiqib o'qiyveraman. Uxladim. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Uyda kim bor? Suvdan, suvdan keldik, suvdan, suvdan. Kim eshigimni taqillatyapti, hozir chiqsam, lekin onasini ko'rsataman-da. Kelsinda. Yaxshiyam karambit olib olganman. Hokim buva, siz qildingizmi? Yo'q, ana oq shayton qildi. Ya, Makida, Makida, Maki. Voy, onam. Oq shayton qonisan. Oq shayton qonisan. Ey, u yoqda emas. Qayerda bo'lmasa? Haylo. Qani? Podvaldami? Yo'q, ketdi. Блин, nimaga yerlarga tushib ketyapman? Hozir lekin tutib olsam. Стоп, ana shu uni polizmida. Ma rasvo qilib tashlayman. Mana qo'yaman. Shunda akamni oxirgi to'pini ma yurtaman, lekin asabimga tegish shunday bo'ladi. Apchu. Oy, shamollab qolibman. Ma. Voy, zombibek, yaxshimisiz? Yaxshiyam karam deb pichog'im. Ma. Yo, o'xshaytil ana shu ekan. Ma, endi yirtaman seni. Ma. Hamma bor, bitta creeper kamda. Ya, sakradik. Bo'ldi, uyini buzib yuboramiz. Uyini ertaga buzaman. Uyini bilaman men. Uxlaydi. Vah, qalampirni ta'mi mazada. Oh. Oh. Menga ertalab nima bo'ldi? Qalampir yeyaptim. What the fuck? Og'zim achib ketyapti. Ой, блин. Ой, блин. Блядь. Kasallikni qilamanda. Yana men uni uyini buzaman degandim aytganday. Endi ko'rib o'tsan ekan. Kiyimlarimni kiyay. Okey, kiyimlarni kiyish kerak, kiyimlarni kiyish kerak. Qochish kerak. Qochish kerak, qochish kerak, tezroq bo'lish kerak. Bo'lish. Okey. Bo'ldi. Uyni chapqab qilib hozir uni shunday chapqa qilib, umuman taxla olmasin. Qishloqlarim gapirmaydi, hokimdan so'raganman chunki. Shunday uyini buzib yuborayki, qaytib taxolmasa. Men kecha asabimga tegdi-ku, uxlashga ham qo'ymaydi bu la'natlar. Yengillar. Okey, ana. Buzaman endi oxirigacha. Shunday qilamanki, holi yasholmagan. Как раз yomg'ir kerak edi o'zi. Okey. Mana раз, блядь. Mana asabimni buzdi-ku. Kattalarni asabini buzish shunday bo'ladi. Yoshlik qismining shunday qilib birinchi qismi ham tugadi. Ikkinchi qismi chiqishini xohlasangiz shu videoda 10 ta like va 5 ta obunachi kelishi kerak. Ikkinchi qism chiqadi. Xayr, hammaga sizlar bilan Gamer kanali.